Bambagilar ushamiz. Hisoblari ham bir ekan bu Shahanshoh. Madrasa mana bu. Mana bu tomonlaringiz hammasi madrasa. Yalangto'sh Bahodir tomonidan barpo qilingan 16-asrda deyilyapti. Mana bu menimcha ma'ruza xonasi bo'lsa kerak bu. Bu mana tomoni to'rt tomon отражение. Narigi tomon bilan, Registon bilan bu Sherdorda отражение. Quyosh tushib turadi deydi. Narigi tomon tashqariga chiqqanda ko'rsatamiz, men ko'rsat. Bu har bir 47 tami 48 ta eshiklar bo'lgan har bir xonalarni. Mana bu peshtoqlarda hozir mana bu peshtoqlarda bor, mana bu kirib kelyapti. Bular darsxonalar. Mana bu yerda hozir yo'q. Qur'on tilovat, Qur'onlar bor. Qur'on yozilgan har birini sabab. Bu yerda.